Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qizlar bir-biriga termulishib, nima deyishlarini bilmay turar, qimtinibgina iljayishardi xolos. So'ng qistay berishgach, biz icha olmaymiz, deyishdi baravariga. Shunda Dilsora indamay, ikkinchi qadaqni qo'liga olib, ularga tikilib afti bujmaydi. Qizlar uning bu taqibli nigohidan cho'chib, bezovtalanisha boshlashdi. Bu yerning qoidalariga ko'nikish kerak dedim-ku, deya o'zini yanada sipolikka oldi. Bunaqa laylaysalaring hech kim sizlarni ishga olmaydi. Odam degani hamma sharoitga tez kirishib ketish kerak. Buning ozginasining ziyoni yo'q. Qani olinglar. Bunaqa ziyofat bu yerning oddiy kundalik hayoti qizlar. Hammani hayron qoldirib, osmondan tushgandek bo'lmanglar. Qolaversa Mezbon Bekajon opa bizdan xafa bo'ladilar. Dilsora battar hujumga o'tdi. Qizlar bir-birlarga imo qilishib, qadahni ko'tarishdi-da, qaltiragan ko'yi ichib yuborishdi. Mahmud, birinchisi bilan ikkinchisining orasidan qil ham o'tmasligi kerak degan gaping bormidi? Vinoga imo qildi Bekajon. Hozir yes qilamiz-da. Tirchaygancha Mahmud yana qadahlarni to'ldirib, avval Bekajonga uzatdi. Endi navbat sizga. Bekajon qizlarga qarab olib, endi haqiqiy artistlikka o'tdi. Xuddi ularga havas kelayotgandek qarab jilmaygan bo'ldi. Sizlarga qarab havasim keladi. Yosh, chiroylisizlar. Atirgulning g'unchasiga o'xshaysizlar. Qani edi yoshligim qaytib kelsa-yu. Attang, lekin sizlarning bu yerda ishlab, yaxshigina pul topish imkoniyatlaring bor. U go'yoki chiroyli gap aytishga shaylanardi-yu, aslida esa qizlarni yana qanday gaplar bilan sirtmog'iga ilintirishni o'ylardi. Har bir harakati, qarashlari bilan ularda o'ziga bo'lgan ishonchni yanada kuchaytirishga urinardi. Hayot juda ham qisqa. Yoshlik ham, ya'ni chiroy ham, kuch ham, vaqt ham tez o'tib ketar ekan. Ana shu chiroydan, yoshlik shijoatidan oqilona foydalanib qolish kerak qizlarjon. Demoqchimanki, bu hayotda har qanday imkoniyatdan foydalanib pul topib qolish kerak. Bekajon o'rnidan turib, asta qizlarning yoniga keldi. Ularning qo'liga qadahlarni tutqazib, so'zida davom etdi. Qani sizlar uchun, go'zal qizlar, olamiz. U yana o'sha muloyim harakatlari bilan qadahni bo'shatdi-da, gazak ham qilmay, qizlarni ichishga undadi. Qani-qani olinglar qizlar, yosh boladay bo'lmanglar-da endi. Uning qistovi bilan qizlar ikkinchi qadahni ham ko'tardi. Mana endi bo'ldi, dedi Bekajon, joyiga qaytib kelib o'tirarkan, ko'zlari chaqnab yonveriga nazar tashladi. Mana endi hayot ko'zimga boshqacha ko'rinyapti. O, dunyo naqadar go'zal. Faqat ichganingizda dunyo ko'zingizga go'zal ko'rinadimi deyman, deb kesatiq bilan gapga aralashdi Dilsora. Boshqa vaqtlarda ham, lekin ichganimda boshqacha tuyuladi. Odam shavanda bo'lib qolaman. Yoshligim esimga tushadi. Essiz yoshligim, deya hayqirgim keladi. Yoshligingizda ham alomat bo'lgansiz shekilli. Bekajon bir zum jim bo'ldi-da, so'ng gapini davom ettirdi. Ichimda bir quv niyatim bor. Aytsam kulaverib qotib qolasan. Dilsora uning gapiga qiziqib, tezroq aytsangiz-chi, deb uni qistovga oldi. O'ylab ko'rsam, shuncha pulni nima qilaman? Yaxshisi, yuz jarrohligiga borib, qiyofamni yoshartirsam bormi? Yana erkaklarni shaydo qilib yuraveraman-da. U xandon otib kulgancha yoshligida qilgan uyatsiz ishlarni aytib rosa kuldi. Uning gaplaridan qizlar uyalganidan yer chizishardi. Bekajonning shodon kayfiyati bilan bir zumda ziyofat bazmi jamshidga aylandi. Qizishib olishgan qizlarga ham so'z berishdi. Qizlar shoshib, hayajon bilan nimalar deyishsa ham, ajoyib, zo'r gap bo'ldi, deya olqishlab turishdi. Ularning vujudlaridagi hadik va qo'rquv yo'qoldi. Bekajon bularning barini zimdan kuzatib, hamma narsani ichida hisob-kitob qilib turardi. Qani, muzikangni qo'y, bularga bitta o'yinni ko'rsatib qo'yay,
deya avjiga chiqdi. Bu orada Mahmud rejada ko'zlangandek, qizlarning vino solingan idishlariga o'ta mast qiluvchi kukun solib aralashtirishga ulgurdi. Ular yana ichishdi. Birozdan keyin Umida Mahfuzaga qarab, "Negadir qizib ketyapman?" dedi ikki yuzi lovlov qizarib. "Men ham," dedi yelpinishga tushgan Mahfuza. Ularning gapini eshitib turgan Bekajon xushmuomalalik bilan qo'shni xonaga taklif qildi. "Qizlar, istasalaringiz bu yoqqa o'tib, bir pas dam ola qolinglar." Qizlar chayqalgan ko'yi qo'shni xonaga kirib ketishdi. Ularning kayfi oshib qolgan, nimalar bo'layotganini butunlay anglay olmaydigan holatda edi. Shuh arabcha musiqa battar allalay boshlagandi. Boshlari aylanganidan o'zlarini yotoq divaniga tashlashdi. Biroz o'tib, Bekajon ularning yotog'iga avvaldan kelishilgan mijozlardan kiritib yubordi. So'ngra Dilzora bilan Mahmudga yuzlandi. "Ertaga qizlar bilan gaplashib olamiz. Bo'ldi. Hech qayoqqa ketisha olmaydi. Endi sizlarga ham ruxsat," deya Dilzora bilan Mahmudga javob beradigan bo'ldi. "Opajon, juda ham mug'ombirsiz-da. Sizning oldingizda hech kim ip yecha olmaydi. Bundan 10 yillar oldin meni ham xuddi shunday qilib qafasingizga tushirgan edingiz." Bekajon vino olib quya boshladi. "Ha, endi nolayapsanmi? Ana, tilla zanjirlarga o'ralib yuribsan-ku," deya uning barmoqlari va bo'ynidagi tilla taqinchoqlarga ishora qildi va takallufsiz qadahni qo'liga olib, tik turgancha siqqordi. "Ha, bular tilla. Agar o'sha tilla qafasingizga tushmaganimda, hozir butunlay boshqa ayol bo'lardim. Afsuslanma." "Afsuslanayotganim yo'q-u, biroq hozir butunlay boshqa ayolman. O'zgarganman. Ismim ham, familiyam ham boshqa. Hatto hujjatlarimda yozilgan tug'ilgan joyimga xiyonat qilib, o'zga yurtning fuqarosiga aylanganman. Hozir mol dunyoyim, pulim yetarli, lekin vatanim yo'q. Qishlog'imni, u yerning tuproq ko'chalarini, qarindoshlarimni, jigarlarimni juda-juda sog'indim." Bekajonning ensasi qotib Mahmudga shivirladi. "Buningni ko'zimdan yo'qot. G'irt mast bo'lib qolibdi. Borib damini olsin. Ertaga ko'rishamiz." Ular asta o'rinlaridan qo'zg'alishdi. "Qachon u yoqqa qaytmoqchisizlar?" 10 kunlardan keyin." "Juda yaxshi. Faqat olib kelayotgan qizlaring iloji boricha yoshroq bo'lsin. Qolganlarga talab yo'q. Shularni ham zo'rg'a topyapmiz, opa. Ahvollar og'ir, oldingiday emas. Shuning uchun ham sizlarga qo'rqtay qilib sanab beryapman-da," deya pisanda qildi Bekajon. "So'ng olib chiq buni," degandek Dilzorani imo qilib Mahmudga ko'rsatdi. Mahmud shirakayf Dilzorani qo'ltiqlagancha mehmonxonadan chiqib ketdi. G'ira-shira tong orasida dastlab Umida uyg'ondi. Aniqrog'i, ko'zlaridan oldin boshi uyg'ondi. Dastlab qayerda yotganini anglay olmadi. Ko'zlari yumuq qoldi. U yon bu yonga ag'darilib, lop etib xayoliga "Qayerdaman?" degan o'y keldi. "Qayerdaman o'zi? Nega yotgan o'rnim boshqacha?" U karaxt holatda bu savolga javob izlardi. Dastlab Mahfuza bilan chet elga ishga bormoqchi bo'lib, hayajonda chopib yurganini esladi. Keyin firma binosi, Lobaropa, uning yordamchisi, onasi bilan ofisga borganlari, samolyotda uchgani yodiga tushgan mahal o'rnidan sapchib turib ketdi. Yuragi guppillab, shoshib atrofga alangladi. Shu topda uning ko'z o'ngidan kechagi voqealar kino tasmasidek o'ta boshladi. Ziyofat, qadah so'zlari, muqom qilib o'yinga tushganlari, g'ira-shira yotoqxona. Umida nima bo'lganini anglab, alamdan shunday o'kirib yubordiki, butun xona derazalari titrab ketdi. "Dahshat, sharmandalik, sharmanda bo'ldim." Umida bor ovozi bilan o'kirib yig'lardi. Par yostiqni quchib, o'zini o'ringa otdi. Yelkalari titrab, butun dahshatni his etib, yuragi yorilgudek bo'ldi shu topda. Bu dahshatli qichqiriqdan qo'shni xonada yotgan Mahfuza ham cho'chib uyg'onib ketdi.
o'rnidan turdi-yu, bir nafas olgulik fursatda hamma voqeani anglab, shilq etgancha cho'kkalab qoldi.